Yangi uylanacaklar to'y atamiz deb xonani hamma narsasini zo'ratib, oboyatib, atachentatib, oynaromaga endi shovqin eshitilmasin, ayniqsa yangi kelin kuyovlarni ovozlari eshitilmasin deb plan bichib bergan брат lara, akaxonlarimizga, jigarlarimizga zo'r yangilik. Sizlarga 1 gramm шум eshitilmaydi. Na shamolni, na sovuqni, na yomg'irni, na boshqa ovozni, qanday ovozlar ham eshitilmaydigan, chiqarmaydigan zo'r romni taklif etaman. Termo 57 seriyasi. Termo 57 bu 100% shovqinga qarshi, qo'shimchasini energiya tejovchi oynali hissa bilan o'rnatilgan yangi avlod. Termo 57 ni o'rnatsangiz, uyingizda 1 gramm shovqin eshitilmaydi, uyingizdagi shovqin ham ko'chaga eshitilmaydi. Buni oynali hisslari energiya tejovchi, uydagi issiqlikni ko'chaga chiqarib bermaydi. Ko'chadagi nam havoni, sovuq xonani uyga 1 gramm olib kelmaydi. Termo 57 romni qo'ysangiz, siz nafaqat yuqoridagi muammolardan, balkim 30 yilgacha oyna rom almashtirish muammosidan qutulasiz. Termo 57 o'rnating, butunoq shovqinlarni hammasidan bugunoq qutuling. MMD Verok'a murojaat eting. Biza sizga eng sifatli narsa taqdim etamiz.